السلام عليكم أهل الديار من المؤمنين من المؤمنين والمسلمين والمسلمين وإنا وإنا إن شاء الله إن شاء الله للاحقون. للاحقون. أسأل الله أسأل الله لنا ولكم العافية. ولكم العافية. Ey kabir iyileri, sendirge mo'min musulmon kabir iyileri, sendirge Alloh taolaning salami bo'lsin. Biz Xudoy xolasa tubinde sendirge elesemiz. Tubi bir o'lamiz qo'y. Alloh taoladan o'zimizga, ya'ni sendir uchun kechirim so'raymiz degan duo qildi. Aslida payg'ambar alayhisalom hadisdir. Inni kuntu dahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha fa innaha tuzakkirul akhirah. Bir vaqtlari senderdi ziyorat qiluvga barmanglar deb qaytarатын edim. Mana endi ruxsat berildi, ziyorat qilinglar qabrlarda. O'tgan qabr qiyomat kun oxiratni esтеріңе saladi, estetadi deydi. Tushundingizmi? Tuzakkirul akhirah degan qiyomat kunni eslaysiz. Mana qabrni ziyorat qilgandan keyin, bundan chiqqandan keyin ya tevib oyoqni bitib yurmaydi odam. O'ylanib chiqadi, zikr qilib chiqadi. Biz de o'ylamiz bir kun, xudolar ruxsat ketamiz deb ruxsat ketadi. Endi bizning ata bobomizda bir so'z bor. Ko'ka siz qattiq kedergi jasabatsiz ko'ka. Qo'ya turish uni, qaltangizga solib qo'yishi. O'smen sadaşlarımla turgan, endi o'smen bitta sayohatimiz ketdik inshaalloh.